Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Ismim Nigora va men Ko'rinmas dunyo kanalining muallifiman. Sizlar bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Kasbim bo'yicha huquqshunosman va bundan tashqari astrologiya va tarjimonlik bilan ham shug'ullanaman va eng muhimi o'rab turuvchi olam haqidagi bilimlarni o'rganib, mana shu kanalda bo'lishaman. O'zi ko'rinmas dunyo, insondek murakkab jonzot, energiya olami, koinot haqidagi mavzularni ko'tarib, ko'pchilikka ulashishdan bo'lgan asl maqsadim bu menga o'xshab rivojlanishni, to'xtovsiz rivojlanishni tanlaganlar bilan o'zimni qandaydir shaxsiy tajribalarim, shaxsiy kuzatuvlarim va shu yo'lda ochilib borgan bilimlar bilan bo'lishish hamda albatta birgalikda o'sib, rivojlanish bo'lgan. Çünkü hayot bu rivoj va harakat degan. Deyarli barcha inson o'zi bu hayotda oddiy narsalarni xohlaydi. Bu baxtli bo'lish, sog'lom bo'lish, o'z hayotdan zavqlanish va mana shu hayot tajribalarini anglab yashash. Va aynan shu hayot yo'lida har qanday inson ertami kechmi o'z ichki suhbatiga e'tibor berishni boshlaydi. Ming afsuski bu jarayon ko'pincha inson muammolarga duch kelganda sodir bo'ladi. Nima bo'lganda ham aynan shunday paytda inson mana shu o'rab turuvchi borliq haqida, hayot haqida, bu dunyoda yashashidan bo'lgan maqsadi haqida, asosiy maqsadi haqida o'ylanib, qandaydir yo'l izlashni boshlaydi. Ya'ni aynan shu turmush qiyinchiliklari insonda nimaga men bilan shunday sodir bo'lyapti degan savolni tug'diradi. Va inson o'z ruhiy yo'lini turli joylarda, turli usullarda, har xil yo'nalishlarda qidirishni boshlaydi. Qoida tariqasida aynan shunday paytda inson har xil hayotiy tajribalarni boshdan kechirishni boshlaydi. Yangi narsalarni o'rganishni boshlaydi. Ko'p harakat qiladi, va lekin baribir ichida qandaydir norozilikni his qiladi. Va aynan shunday paytda odatda taqdir yoki hayot deylik, insonni o'sha o'zini ustidan ishlashga majbur qiladi yoki shunga turtki bo'ladi va aslida uni o'zi bilan tanishtirishni boshlaydi. Masalan, men ma'lumotim bo'yicha huquqshunosman va bu maqsadga men o'ziga yarasha qiyinchiliklarni yengib erishganman va natijada yaxshi joylarda ishlab, o'zimni mehnatimni samarasini, mahsulini ko'rganman. Va lekin shu bilan birga shu tashqi hayotdagi yaxshi natijalarga qaramay ichimda mamnunsizlikni his qilib yashaganman. Albatta, mana shu hayot yo'lida u yoki bu vaziyatda tug'ilgan turli muammolar ham shu norozilikni kuchaytirgan, shubhasiz. Va aynan shu tuyg'u meni tashqi hayotda izlanishimga, yangi ma'lumotlar olishga, yangi narsalarni o'rganishimga da'vat qilgan, ya'ni turtki bo'lgan. Ichki kechinmalarim darajasida esa hayot meni shu tashqi olamdan, tashqi vaziyatlardan o'z e'tiborimni olib, ko'proq ichki dunyomga qaratishni o'rgatgan. Va aynan ularga ortib borgan e'tibor orqali men ko'p savollarga javob topdim hamda ko'ngil xotirjamligini ham his qildim. U yoki bu darajada. Va bu qiziqarli sayohat hali hamon umr bo'yi davom etadi. O'zi tashqi vaziyatlar yomon yoki yaxshi voqea hodisalar aslida biz insonlarning ichimizda kechayotgan jarayonning aksi. Va agarda biron bir inson adashib, o'ziga to'g'ri kelmaydigan inson bilan turmush qurib, keyin ajrashsa yoki biron bir biznes boshlab, bankrotga uchrasa yoki kasal bo'lib qolsa, bularni xato deyish noto'g'ri. Aslida bularning barchasi insonning rivojiga turtki bo'ladigan hayotiy tajribalar. Va har qanday yo'l, har qanday tajriba esa biz insonlarni ongli bo'lishga, bir-birimizga nisbatan mehribonroq bo'lishga, o'rab turuvchi olamga nisbatan ochiqroq va qiziquvchanroq bo'lishimizga o'rgatadi. Hamda eng muhimi, hammamiz birgalikda yangicha, baxtliroq hayotni barpo etishimiz uchun turtki bo'ladi. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun katta rahmat. Siz aziz tinglovchilarimiz bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq shuni qilsangiz bo'ladi. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatlarida ko'rishguncha, xayr.